Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali iste'dodli yosh aktrisamiz Muqaddas Sa'dullayeva haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Muqaddas Sa'dullayeva 1990 yil 28-dekabrda Fathulla Sa'dullayev va Gulchehra Sa'dullayevalar xonadonida tavallud topgan. Xonadonning kenja qizi Muqaddas Sa'dullayevaning filmlarda rollar ijro etishiga avval ota-onasi qarshilik ko'rsatgan. Lekin Muqaddas Sa'dullayevaning kinoga bo'lgan qiziqishi ustun keldi va u filmlarda rollar ijro eta boshladi. 2012 yil Salom sevgi, xayr sevgi. 2015 yil Sadoqat, aka seni deb. 2016 yil qizlarning jahli chiqdi. 2017 yil Arslon izidan va bebahoginim. 2018 yil egizak oshiqlar maron. Shuningdek Muqaddas Sa'dullayeva juda ko'p qo'shiq kliplarida suratga ham tushgan. Hozirda u aktyorlik bo'yicha tahsil olmoqda. Muqaddas Sa'dullayevaning shaxsiy hayoti. Muqaddas Sa'dullayeva turmushga chiqqan va ko'p o'tmasdan ajrashgan. Hozirda Muqaddas Sa'dullayevaning Sadiya ismli go'zal qizalog'i bor. Shuningdek, Muqaddas Sa'dullayeva to'ylarda boshlovchilik ham qilmoqda. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.